Assalomu alaykum, maktab obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Kobalt so'raganlarga, Kobaltni o'sha sizlar so'raganda yili pastroqlarini ko'rsatmoqchimiz. 2013-yilgi oppoq rangli Kobaltdan bugungi syomkamizni boshladik. Bundan oldin bu yerda Gentra Spark, shunga o'xshagan mashinalar syomka qildik. Mana navbat endi Kobaltga ham keldi. Buni aka 2013 dedingiz-a? Yurgani qancha bo'ldi? 180. 13-180 ming yurgan xolosmi? E? Bu birinchi pozitsiya aka bu. Birinchi pozitsiya, gaz bor ekan. Motor xadovlar yaxshimi? Zo'r, zo'r. Motor xadovlar yaxshi holatda. Kraskasi qayerlarida? Ashxonotda oldida. Yanachi. Kapot. Selimi kapot naryoda ham. Mana shu tarafda o'zida. Xo'p. Saloniga e'tibor beringlar. Birinchi pozitsiya mashina 190 ming yuribdi. Bizga 180 ming deyishgandi. 190 ming yurgan mashina. Chiholi ko'rasizlar, ko'riga bu yerda mana orqasini ochish uchun knopka qilingan. Kalitni, kalitni ochiladi, kalitni. U nima knopka aka? Kalitni o'yin, mana ham ochib ko'ray. Bo'ldi. Mana knopka ham qilinib ikkita. Biroz bo'lgan bo'ldi endi. Foydalanish kerak-da aka o'sha narsalarni. O'zing foydalanasiz. Kalit yo'q ekanda? Bilmayman, yo'q aka. Bo'yda. Menga qani. O'y, nima o'tib chiqdi? Ojo qilyapti. Gazi temirmi? Temir. Orqada kalta yo'q-a? Yo'q. Kobaltlarni kasalash. Yugurish kerakmi? Yo'q, mana chiqib ketdi. Mana anaqa knopkalar kichik. Narxi necha pul endi aka buni? 8.5 ming so'rayapti. 8.5 so'ralyapti. Kelishiladigan joyi bor. Oz-moz bor. Qanchaga berilmayapti bu? Qancha qo'ysa beriladi. Endi aka. Kelmasin gaplashamiz. Telefon qilsin. Mashinaning tepasidagi o'rqimlar. 93 kodi bilan 970 0082. 00 chiqishi bo'ladi. 82. Telefon qilisha oladi. 5 harf mashinasi. 5 harfni mashinasi. O'zimiz nomimiz. Bo'ldi. Akam nomi. Kobalt ishki bozlariga keyingi ko'rsatadigan mashinamiz ham 2013-yilgi Kobalt 377 ming yurgan mashina. Ashaddiy obunachilar uchun mana 1.5 yil munosabati bilan katta aksiya 30% boshladik. Agarda sizlarga ham shunaqa islomiy sovg'alar kerak bo'lsa, O'zbekiston Qoraqalpog'iston Respublikasi dastavka bepul to'lovdi. Chet elda bo'lsangiz, kart orqali amalga oshirish imkoniyati bor. Musofir yurgan aka-ukalarimiz diqqati shunaqa 30%li skidkalarimizdan foyda olgan holatda shunaqa ota-onalardan xursand qilishlikka shoshilinglar. Biz O'zbekistonni butun 12 ta viloyatlari xuddi shunaqa ko'rinishda tabriklab, ota-onangiz ko'nglini ko'tarib va opa-singiz to'y marosimlari uchun ham bemalol biz xizmat qilishga tayyormiz. Bizga murojaat qiling. Hozir xotin-qizlar bilan tanishib o'tamiz boshlang'ich qadar. Ko'ringlarchi, 3-chi avlod o'sha prostoy rejimlik, metan gaz, konditsioner bu yerda, abezi bor. Abez konditsioner mashinada. Kraskasi tomdan pastida bor deyapsiz aka. Charm qo'yum shobalon ekan. Hop, buni yurgani 377 ming mana. 858 km yurgan. Ikkinchi pozitsiya ekanda bu. Ikkinchi pozitsiya mashina. Poli chiqol endi o'zini davrida bo'lgan ekan. Mana orqalariga ham e'tibor berasizlar. Stoplari boshqasi. Bostizmi orqasini? Ochilmayaptimi? Ana orqalari. Gazi temiri. Temir. Buni narxi necha pul endi aka? Ha? Necha pul dediz? 800 ga beraveraman. 800 ga kelishib beraverasiz xo xolasa. Nomeringizni ayting. 91li. 91 kodi bilan 323. 323 1313. 1313. Telefon qila olasizlar ishki bozlari. Variant barter bo'lami bo'lmaydimi aka? Barter bor, variant yo'q. Barter bor, variant yo'q. Keyingi ko'rsatadigan Kobaltim 2014-yilgi birinchi pozitsiya Kobalt. Bundan oldin ikkita 2013 ko'rsatgandik. Mana ko'rib turganingizdek, paparetga ketyapti yillari. Xo'p, qancha yurdingiz aka buni? 304 ming. 304 ming yurgan.
Rossiyadan O'zbekistonning istalgan nuqtasiga pochta va yuk jo'natmalaringizni BTS Express orqali yo'lga qo'ying. Bizga masofa muhim emas. Eng qisqa muddatlarda yuklaringizni O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan O'zbekistonga yetkazib beramiz. Biz bilan qulay, tez va ishonchli BTS Express sizning ishonchli hamkoringiz. Motor rasodlar yo'qmi? Yo'q, hamma joyida. Ha, bu yer remontdan chiqqan o'rada bir marta remont olganmi? Bir marta remont olgan. Xo'p, gaz qo'yilgan ekan. Konditsioner yo'q, abez yo'q. Bu birinchi pozitsiya. Kraskasi qayerlarida? 2 detalda. 2 ta detal, qaysi detallar endi u? Mana detal ustida bor, mana orqa eshikda bor. Nari yo'q, o'ng tarafda orqa eshikda, i mana shu oldi krilosda. Qanotida petno. Qanotda. Kapotida petno. Kapotda ham bor petno. Qolgan joylar tozami? Xo'p, balon holatlarichi, balon holatlar. Yaxshi. Buni salonni ham tek ko'ramiz sizlar bilan birgalikda. Aytib o'tilganidek, birinchi pozitsiya mashina 304514 km yurgan ekan. Chexol poliga endi o'zini davrida qilingan ekan. Orqasini ochish uchun knopkalargacha qilishibdi. Xolasalaringiz orqasini ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. O'zi ko'rsatmay qo'yganim, mana chiqib ham ketdi. Bu kobultlarni kasali o'zi, meni mashinam ham chiqib qoldi. Bunday qilib 5-10 mingga to'g'rilab beradi ustalar. Yangi bo'ldi. Xo'p. Bu yerda mana kelamiz. 90 talik. Aka narxi nechta pul buni? 8600 dan chiqaramiz. 8600 kami bor kelishiladi. Bugun qanchaga bermas? Qancha qo'ssa beraverasiz aka? 8000 ga bermadi endi telefon. 8 ga berilmadi, kamini qo'ssa beradi xolasa. Faqat naqdga sotiladi. Faqat naqdga sotiladi. Nomerni ayting. 97259500. 97259500. 5000. Telefon qila olasiz ishki bozor. Komentariyada Nexus 3 lardan bo'lsa deganlarga mana Nexus 3 Qo'qon mashina bozoridan ancha-muncha Navro tuning qilingan ekan. 2018-yil ishlab chiqarilgan mashina. Oblisovkalariga, faralariga e'tibor berasizlar. Umuman bir chiroyli ko'rinishga keltirilgan mashina. Saloniga ham bitta ozi ko'rishdan oldim. Kapotni ostiga qaraymiz. Gazlar qo'yilgan mashinaga konditsioneri bor. Buni pozitsiyasi necha aka? 4 avtomat. 2018. Kraskasi buni aka? Toza deng. Xo'p, diskalariga ham e'tibor berasizlar. Diska balon, pult bu yoqda. Salonda mana chexol 3D kovrik yurgani. Hozir bir qator analiz kiritamiz. Bu yoqlar nima qilingan? Aquaprint qilingan, Mers rul qo'yilgan mashinaga. Bu yoqlar ham mana o'sha sport atroflari ham aquaprint qilingan ekan. Bunga u fara ustuna qilingan shekil ustanovka. Bu yoq ham aquaprint. Chexolga e'tibor bersangiz, bu yoq eshik apshkalariga. Xo'p, buni aka yurganini qancha dedingiz? 157. 157 ming yurgan mashina 2018. Xo'p, gazi mana 90 tami yo 65 tami bu? 65 ta ekan gazi. 65 talik temir gaz. Balonlar tagida. Hoppa. Stop. Mana orqada ko'rinish. 11200 kami bor, kelishiladimi? Kelishadi. Qanchaga bugun kelisha olmadingiz? Qancha bermadingiz? Xo'p. 10400 ga berilgan yo'q. 10400 naqdga bermadingiz. Naqdga berilgan. Kamini qo'ssa berasiz xolasa. Telefon raqami aytasizmi? 99. 99 kod bilan 996. 996 3353. 3353 ga telefon qilasiz, to'liqroq ma'lumotni egalarining o'zlaridan olasizlar. Probe qancha ekan? Probe 157. Kobaltni avtomatidan so'raganlarga Qo'qonda mana 4-payz avtomat korobka Kobalt ko'rishasiz mumkin. 4-paysami yo 2 evrami bu? 4-payz. 4-payzcha, toza 4-payzcha. Xo'p. 84000 yurgan. Ejektorli gazlari bor ekan. Kraskasini toza deyapsiz. Xarajat yo'qmi? Texnik holatlari yaxshimi? Motor, xadovoy, korobka ham yo'q joyda. Mana ko'rishasiz mumkin, konditsioner 4-pokoleniya gaz, ejektorli ABS tormoz sistema, bu yerda mana kompyuteri. Balonlari mana diska baloniga e'tibor berasizlar. Buni yurgani 84000 deyildi. Mana ko'rishingiz mumkin. Polik chexol 84392 km avtomat korobka ekan mashina. Avtomat gazi ham 90 talik temirmi? 90 talik temir deyapti gazi ham. Mana orqa ko'rinishi.
mana orqadan e'tibor berib ko'rasizlar. 4-payli avtomat Cobalt. Narxi nech pul endi tog'a buni? Narxi 13 ming, ozgina tushib ketadi. 13 ming kelishiladigan joyi bor. Variant barter qila olasizmi yoki faqat naqqa ham savdosi? Barter ham qila olasiz. Barter ham qila olasiz. Qanaqa mashinalarga? Endi Nexia, Matiz. Nexia, Matiz. Qimmat mashinadan sotib arzon mashina olasizmi? Spark. Spark. Yo'namizda pul. Ha, yo'nas. Nomeringizni ayting, tog'a. 91lik. 91 kodi bilan. 686 92 41 41 telefon qila olasizlar ishga bozlari. Bugun qanchaga bermaysiz buni? Qancha qo'ssa berib yuborasiz? Buni hozir 12400 qilyapti. 12400 ga bermayapsiz. Kamini qo'ssa berasiz. Kraskani toza deysiz-da, tog'a? Faqat mana qa shilingan, qirilgan joylari bor ekanda, rektovka deydi. Kraska tegmagan. Aha. Sepilmagan. Mashina mana. Nexi 3 ishqibozlariga Qo'qon mashina bozoridan keyingi ko'rsatadigan mashinamiz 19-yilgi Nexi 3 9,5 ming probeg deb aytib o'tyapti egalari. Hozir mana shu mashinani ko'rib o'tamiz sizlar bilan birgalikda. Konditsioneri bor mashinada, abezi bor, nu gaz yo'q ekan. O'shaning uchun ham 9,5 ming yurgan ekan, benzindan qizg'onib kamroq yurgan, endi benzinni bilasizlar. Xo'p, Kumho Salt o'sha yumshoq koreyski balon qo'yilgan ekan. O'zini 14-lik diskasiga yumshoq balon qo'yilgan ekan da Kumho. Krasiyasi qanaqa dedingiz aka? Top toza. 9,5 ming yurdi deyapsiz. Benzin ekan-a? Benzinda 9,5 ming yurgan Nexia 3 2-chi pozitsiya mexanika korobka. Mana o'zlaringiz ham ko'rishingiz mumkin. Mashinaga unaqa begona jihozlar yo'q, bu yo'llar o'sha radnoy holatda turibdi. Faqat kovrik solib qo'yilgan oyoq tayiga. Xolasalaringiz orqasini ham chiqarib ko'rsatib beramiz. Mana avvalgi ko'rsatgan Lada Grantamdan ancha kengroq ekanmi? Ko'rinishi o'xshagan bilan saloni kengroq bo'ladi. Xo'p, bunga ham bemalol 90-tali metan tushadi. O'zingizlarning xabaringizlar bor, bu yerda mana zapas balonlaridan foydalanilmayapti, yozuvlari bilan turibdi. Hoppa. Buni narxi nech pul endi aka? 10,5 ming so'rayapmiz. 10,5 kami bor, kelishiladi. Sizga o'tkiradi. Variant barter qila olasizmi yoki yetmagan bo'lsa bankga beraveradi. Yetmagan joyini bankdan olib beraveradi. Mashina nomiga o'tadi. Mashina mashinani zalogga qo'yilib, yetmagan summa bankdan olib beriladi, xolosa. Buni anaqasi ham aytib qo'yamiz, bermaganingizni buncha bermadi, uncha qo'ssa beradi deb. 10,100 ga bermadi. 10,100 ga berilmadi. Kamini qo'ssa berasiz, xolosa. Nomeringizni ayting. 97-lik. 97 kodi bilan 557 3183 ga telefon qilinglar, to'liq ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Cobaltning kamyob yillaridan 2016-yilgi Cobalt xabaringizlar bor. 16-17-yilgi Cobaltlar bozorda nisbatan kam. Mana shu yildagi Cobaltlardan biri. Qo'qon mashina bozoridan syomka qilyapmiz. Kraskasini bizga toza deyishyapti egalar. 150 ming yurgan Cobaltni. Ko'rganingizdek 3-chi avlodagi metan gaz konditsioner abez bor mashinada. Salonning asosiy ma'lumotlarini yetkazamiz sizlarga. Agar oralaringizda shunaqasini qidirib yurganlar bo'lsa, telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin bo'ladi. Mashinani ham bitta og'zi orqasidan ko'rishlaringiz mumkin. E'tibor beringlar. 16-yilgi 150 minglik 150 ming probelik Cobaltga mana bu yoqda metan gazi 90-talik zapaskasining atrofi shuni izolyatsiya qilingan ekan, faqat zapaskasining atrofi. Kraskasini toza deysiz aka? Kraska toza. Petnor rektovka ham yo'qmi? Yo'q. Petnor rektovka ham yo'q. Hujjatlar. Buni narxi nech pul endi aka? 10,5 ming. Kami bor kelishiladi. Faqat naqqa bo'lgan savdo yo barter variant kelishaverasizmi? Naqdga. Telefon nomeringizni beramizmi? 95-lik. 95 kodi bilan 079. 079. 0790. 0790. Telefon qila olasizlar ishga bozlari. Bugun qanchaga bermas, qancha qo'ssa beraverasiz? 97 qilishdi bergan. 97 ga bermadiz a? Bora. Nexia 3 ni egalaridan so'raganlarga, egalaridan 2020-yilgi Nexia 3 dehqon egalaridan ekan bu mashina. Buni kraskasi qanaqa aka? Toza. Top toza. Yurganicha 42 ming. 42 ming yurgan, 2020 kraska toza. Toza. Gaz bormi? Gazi bor. 90 tali metan. 90 tali metan. Aha.
Teknik olaları hem yaşa ki? 20. 20 yılı Nexia 3 hazır salonunu görüyoruz. Bir dakika itibar veriyorlar. Töşekçeler var. Hakikaten dehkan odam ya. Töşeyle sap koyuptu. Hop. Bir adam bana hücretler yan durdu. Hazır arkasını yan görüyoruz. Rahmin geldi doğrusu. Hani onu Ne yaptı? Ne tüccayla? 20. 5 bu diyes? 90 talik diyes. Koplu arabla bana. Köylü ile koplu adı. Bu kali mi bulmadım? Bir kokulda menge adam. Böyle en tezde aç. Karak durup. Madis? Kandır valli ola. Narhı ne iş bulak ya bunu? 10.800'e verin. 10.800'e veri varas. Kaçı verme yap sözü bugün? 10.100 kağızı vermez. 10.100 kağızı vermez. Demek ki kamerası koç soruyan gibi biraz. Nomor izah etme. 91'lik. 91'lik. 145. 0263. Telefon kılavrası eşki bozları. Variant bateri bulan bu muydu? Yok. Fakat nakka. Fakat nakka iki. Üçünün kararı telefon kılavrası da. Spark eşki bozları yazı. Üçte aslında bitti de görsettiniz. Maşette 2014. Kengisi. Kengisi kanaka? 19. Kengisi? 15. Demek 14, 15, 19. Yılı Spark 3 ile seyem. O payisiyeleri kanaka bulanı? 3 payisi. Bu 3 payisi. 3 ile seyem. 3 ile seyem 3 payisi. Kofu yani kare 3 ile seyem 3 payisi. Kiraske kanaka? Kiraske. Eşit uzdu buraya bir taça. Aha. Kulunda. Aha. Nerede de kelim keçesi de var. Nerede de kelim keçesi? Nerede 15 lira kapatıcı da var. Yürüyen kanı kabul ana. Yürüyeni bilmedim. Nerede 30'daki 39'daki 112 mi? 112 mi? He. Nerede? Nerede 235 mi? Bunu az görsetemiz az. Benzin. Kalı koyulmak ya. 14. yıldan beri Bezin yürüyen maşıyla. 143 mi yürüyen? 143 mi yürüyen? Yes. Ona stüket oyuyen de geldi. Bezin get oyuyen spark eken bu. Hop, üçüncü payısı de bayit ve üçte geleri. Rolü çüç çıkar eken mi? Yok rolü. Ha çüç çıkar eken rolü. Üçüncü payısı içi. Hop. Görüyorsa salonlarını. Polik, çehol diyen narsaları. Bir kasım anı 2014. Benzin de değil de maşini. Görüyorlar. Üçüncü payı ise benzin. Halatdaki 140 neçimin hem yürüdü değilken Spark. Ayka bunun narhı neç buluyor indi? 7200'den çubiramız. 7200. Kamı var. Gelişiler ha? Gelişiler. Bugün neç buluyor vermez. Neç buluyor kosa beri var az. 6600'e verim vardı. 6600'e verim vardı. Kamını kosa beri az da olası. Koşulup kosa beri az. Aha. Telefon rakamımızı kaytarıp öyleyim maşetke bitti. Haydi. 91'li. 91'li. 205. 205. 74-49. 74-49. Telefon kılavar arasında eşki bozları. Kengisi 19. İkinci payısı yiyken bu? Propanlı yiyken bu. Propan. Tabletke. Ano, zapaskan onu geçiyor diyor. 35 TL mi yok? 40. 48 TL. Hop. Motor hadi öyle yaşlı mı? Xara, ha? Yangi mashina. Yangi mashina 19. Xarajat yo'q xudo xolasa. Xo'p, kirasiyani qanaqa dedi bunda? Kirasiya toza deyshti. Xo'p. Birka 19. Ko'rishlaringiz mumkin. Ana bu yo'la. Benzin ekan maşina. Nima? Propan dostlar. Benzin deyim mi? Mana shu tagida hozir razmerini bilib beraman propan nechta balonligi, nechtaligini. Sovuqda tilamay aylanmay qo'yapti. Oh, mana. Bu 48 ta emas ekan dostlar, 35 ta ekan adashmasam. 35 ta propan tabletka balon. Aka bu qancha yuribdi dollar zapravka propanga? 44 40. Zapravkasini to'shnisi biz dollar yurganmiz-ya. Dollar peshir ko'rmadingiz. Narxi nech pul buni?
86'dan az günü mutu beren. 8600 kamı bor kelişil abi. Bugün neç burada vermediniz bunu? 82. 82'ye vermediniz. Avucu pişip duyuz oldu. Az günü koşup alışları mümkün. Numarı zaten. 97'li. 208. 28. 22. Telefon kılı orasıyla eşki bozları. Kengisi 15. ilgi spark. Bunu kiraske az kanaka. Kapotun üçü de var zeki. Kayırdı? Kapotun üçü de var. Kapotun üçü de var. Koyan cahit oza diye yapıyoruz. Neçinci payısı bu? İkinci payısı. İkinci payısı. Gaz, metan, ABS, kanditsioner bor. Yürgen kança dediniz? 235.000 yürgen moşine. 15 ile. 235.000. Bir kemer 15. Çehol polik bor. Yaxşı salonlar hem akuratın çırağılı halatta atarlar. Hep koyup pişiren kılıbegeleri. Hop. Bana bir olar. Hoppa. Bana yaz. Ne işte bu hake? 65'te. Narkı ne işte bu 15'te? Narkı hake 7300'de çubur abi zaten. 7300 kamını kıber az. Kança gibi yerimez bugün? Kaker bakalım ne yapacağız bu burada. Soda bu maddi. Variant batır kloras mı? Kloras mı? Numarı zaten. Şu logo 97'li. 97'li. 208. 208. 28. 22. Telefon klorasla.